Joyda men hiç qayerda bir dollarım so'raganim yo'q va so'ramayman ham. O'zbekistonni o'zini kuchi yetarli, qurbi yetarli. O'tgan 5 yil davomida O'zbekiston xorijdan qariyb 20 milliard dollar qarz oldi. Bugungi kunda O'zbekistonning tashqi qarzi qariyb 36 milliard dollarga yetgan. 35 million aholimizdan kelib chiqadigan bo'lsak, bu degan so'z demak, aholiga bugungi kunda 1100 dollardan ortiq tashqi qarz bo'ynida turibdi. Degan gap bu. Bu chaqaloqi bo'ynida ham shu turibdi. Davlat rahbarlari, davlat organlari rahbarlari bemalol qarz olyapti. Lekin bu qarzni to'lash uchun kelajak avlod bo'ynida turadi. Kelajak avlod bu qarzni to'laydi. O'zbekiston 2021 yilning birinchi yarmida xorijdan 2 milliard dollardan ko'proq qarz olgan. Markaziy bank tomonidan sentyabr oyi oxirida e'lon qilingan hisobotda respublika tashqi qarzining umumiy miqdori 1 iyul holatiga ko'ra